Yarim stakan qaynoq suvga 3 bo'lak gvazdika, ya'ni qalampir monchoq solib, ustini bekitib qo'yamiz. Suvimiz 1 soat turdi va iliq holatga keldi. Buni ustiga biz 2-3 bo'lak men tayyorlab qo'ygan edim, tayyor limon to'rab qo'ygan edim, limon solamiz va bitta kichkina qoshiqda toza asal solamiz va buni yaxshilab aralashtiramiz. Endi men sizga buni nimaga ichish kerakligini hozir aytib beraman. Baraka topkurlar, 21 kun shu rastvorni ertalab och qoringa, nahorga iste'mol qilinglar. Qiyin emas-ku. Bilasizlarmi, har qanaqa akne, ya'ni ugrilarni teg-tug bilan yo'q qiladi. U xoh yedingli ugri bo'lsin, xoh virusli ugri bo'lsin, xoh dermatitli ugri bo'lsin, yuzingizdagi ugri bo'lsin, orqaga toshgan ugri bo'lsin, har qanaqa ugrini teg-tugi bilan yo'q qilib tashlaydi. Har xil mazza ham kerak bo'lmaydi sizlarga. Oddiy shu rastvor bilan 21 kun iste'mol qilasizlar. Ta'sirichi уже 2-3 kunda bilinishni boshlaydi. Bu oddiygina rastvor tayyorlashni eng yaqin og'ayningizga yoki tanishingizga tashab qo'ying, o'rtog'ingizga tashab qo'ying. Mazzaga foydalansin, har xil mazza qidirib yurmasin. Aytgancha, shuncha o'rgatgan narsamga menga obuna bo'lishni unutmanglar. Like bosishni ham unutmanglar. Sog'liq birinchi o'rinda, salomat bo'linglar.